Assalomu alaykum, hammaga xayrli tong. Xudo xohlasa, 88-yil 06miz sotuvga tayyor. Bunaqa narxda Jiguli topolmaysiz. Tezda shoshilib turing, Telegram kanallarga tayyor bo'lib turing. Hozir, Xudo xohlasa, narxlari bilan telefon raqamini Telegram kanallarga qo'yamiz. 88-yil ishlab chiqarilgan. Motor, мост, коробка, ходовой lari zo'r. To'rtta balon yangi, aybi gaz bo'ladi. Kaproq xolos, texnik holati zo'r. Salonlarda ish yo'q, salonlarni mana ko'rsatib o'tamiz. Salonlari normal holatda. Bu mashinamizni narxini atigi 690 dollarga qo'yamiz. 690 dollarga. Telegram kanaliga o'tib olinglar. Telegram kanalida, Xudo xohlasa, o'z telefon raqamlarini qo'yamiz.